Bank xo'jayinini ko'rdingmi? Qanaqa ekan? Chiroylimi? Juda ajoyib inson. Bu gapga ishonmayman. Odamning olasi ichida. Senga nima bo'ldi, Almudena? Hammaning oldiga qallig'ing bilan chiqasan. Xursand ko'rinishing kerak. Albatta. Shunchaki boshim og'riyapti. Senyoritalar, otangiz sabrsizlik bilan kutyapti. Dada. Bu libosda chiqolmayman. Lekin juda chiroylisiz. Bas qil, Rosa. Boring. Ko'rinishing ajoyib, Izabel. Siz esa hoziroq uxlang. Bayramlar uchun hali vaqtingiz bo'ladi. Ketdik, tezroq. O'zimni noqulay sezyapman. Nafas ololmayapman. Haqiqiy xonim uyg'ongan paytdan uyquga ketguncha o'zini noqulay his qiladi. Ko'rinishing yaxshi, Izabel. Juda chiroylisizlar. Uchalangiz ham.